Assalomu alaykum, bizni Chorva o'z kanalini obunachilari. Xo'p, akalar, hafta kuniga juma kuni, 2025-yil 26 iyul sanasi, iyul sanasi. Xudo xohlasa, hammanglarni juma ayyominglar muborak bo'lsin. Xo'p, akalar, mana. Xo'p, общий soniga 4 ta qo'ylarimiz sotiladi. Mana bir qo'ychqor. Mana u. Mana bu qo'yimiz mana. Mana shu qo'yimiz. Mana bu ikki yondagi ikkita bolasi mana. Bular biri qo'chqor ekan, biri qo'y ekan mana. Et badanlariga e'tibor berasiz. Et badanlari вообще zo'r. Mana bu qo'chqorimiz mana. Qo'chqorimiz hozirda 2 yoshar ekan. Mana bular ikkinchi tug'ishi. O'sha ikkitalik tug'adigan zotlardan mana. Ikkalasini ham вообще zo'r katta qilgan. Kimdan kim общий soniga to'rttalasini ham olaman degan aka ukalarimiz bo'lsa, bemalol pastdagi nomerlarga aloqaga chiqishlari mumkin. Narxini chiroyli qilib yana kelishtirib beramiz. Albatta, video ostida, video davomida agar xato kamchiliklar bo'lsa, uzr so'raymiz. Bitta like bosib qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddaman. Mana zot uchun ham lekin вообще zo'r ekan.